Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Muz odamning erishi. Hikoya. Men ishga ketyapman. Qishda yilt etgan quyosh nuridan qor erisi eriydiki, bu odam aslo erimaydi. Xosa topa eshikni ochib, hovliga chiqdi-yu, oyna tirqishidan yana bir qor uyda o'tirgan Olimjon Yaxshivichga nazar tashladi. Eri go'yoki hech narsa eshitmagandek televizorga termolib o'tirardi. Jilla kursa, mayli degan ishora bilan boshini likillatib qo'yishni ham o'ziga ep ko'rmadi. Ilohim uzoq umr ko'rsin u, ortimda qolib bir qadrimga yetsin dedi Xosiyat opa sumkasini yelkasiga yaxshilab joylashtirar ekan. So'ng qizi Nazira sovg'a qilgan noutbugi stol ustida qolgani esiga tushib, yana ortiga qaytib, o'sha indamas tepsa tebranmas eri o'tirgan uyga qaytib kirdi. Biror og'iz iliq so'z aytarmikan degan umidda u tomon bir mo'ralab qo'ydi. Ammo sas sado yo'q. 60 ga yaqinlashib qolgan kampirga kompyuter ko'tarishni kim qo'yibdi? Xixillab dedi. Eri ortidan masxaromuz ohangda xuddi o'ziga o'zi gapirgandek. Xosiyat opa erining so'zlarini aniq eshitsa-da indamadi. Ammo eshitga jabr bo'ldi. Shu topda eri bilan aytishib, gap talashib o'tirgani vaqt ham, kayfiyat ham yo'q. 60 ga yaqinlashayotgan bo'lsam nima bo'pti? Hali ayrim dugonalarim oldida ancha yosh ko'rinaman dedi o'zini o'zi yupatib. Ana Sanobar mendan 5 yosh kichkina. Ko'rgan odam 70 yoshni urib qo'ygan deb o'ylaydi. Og'zi birorta ham sog' tishi qolmagan. Beli bukchayib, qaddini zo'rg'a tutib yuradi. Bir paytlar zamonaviy ayolsan, o'zingni juda yaxshi ko'rasan. Men esa o'zim uchun emas, bolalarim uchun yashayman deb ustimdan kulardi. Mana oqibati. Farzandlardan mehr, e'tibor ko'rmay o'siyapti. Nafaqasini olgan kuni uyida janjal to'polon. Ikkala qizi kelib, inisi bilan janjallashib, onasining pullarini bo'lishib olmagunlaricha ko'ngillari tinchimaydi. Nevaralar ham buvisining og'zidagi oshini yulib olishga tayyor. Hammasiga o'zi aybdor. Mehrning ham me'yorida bo'lgani yaxshi. Hayot shunaqangi chigalliklardan iborat ekan. Xosiyat opa bilagini og'rita boshlagan kompyuterni yo'l chetiga qo'yib bir oz tin oldi. Mashina kutib o'tirdi. Shu topda qizi Nazira esiga tushib, sog'inchdan yuragi bir hapqirib ketdi. Baraka topkur, yaxshiyam tug'ilgan kunimga shu mitti qutichani sovg'a qilgan ekan. Shu bilan ovunib yuribman. Nazira onasining o'qimishli ayol ekanligi bilan faxrlansa, onasi qizining mehnatsevarligi-yu o'z qadrini bilishini o'ziga o'xshatadi. Nazira ham onasiga o'xshab yoshligidan kitob titkilab, qog'ozga xat qoralab o'sdi. O'qidi, izlandi, nihoyat olima bo'lib yetishdi. Hozir Germaniyaga amaliyot o'tash uchun ketgan. Ikki o'g'lini qaynonasi olib qolgan. Nazira shu ilmi orqali pul topib, oilasini iqtisodiy jihatdan ta'minlaydi. Ro'zg'ordan orttirib, ota-onasiga ham yordam berib turadi. O'g'li Jamshiddan ham ko'ngli to'q. Oilasi bilan tinchgina yashab yuribdi. Faqat anavi boshida bir tola ham qora tuki qolmagan injiq choli bilan bir umr bir-birlarini tushunmay yashashdi. Ular juda ham kam gaplashishadi, ba'zida haftalab bir-birlariga aytishga so'z topisha olmaydi. Yo'q, so'z topishadi, gaplashishni istashmaydi. Xosiyat opa bilan Olimjon aka ikki xil fe'l atvorli odamlar. U texnika odami. Hayotga real ko'z bilan qaraydi. Oqni oq, qorani qora deydi. Ozgina nohaqlikni ko'rsa chidab tura olmaydi. Ishxonada ham rahbarga hadeb parvona bo'ladigan odamlarni ko'rsa, gap bilan tuzlab qo'yadi. Shu bois hamkasblarining ko'pchiligi uni yoqtirmaydi. U ham jini suymagan odam bilan salomlashmay qo'ya qoladi. Xosiyat opa ishxonaga kirar-kirmas yordamchi Dilnoza quchoq ochib kutib oldi.
Qo'lidan sumkasini olib stol ustiga qo'ydi. Ustozining odatini bilgani uchun darrov kompyuterni yoqib internetga ulandi. Xo'sh, ko'raylikchi, bugun qanday yangiliklar yozishibdi? Ustoz shogird eng so'nggi yangiliklarga tezgina ko'z yugurtirib, so'ng asosiy maqsadga o'tishdi. Qishloq xo'jaligi bilan bog'liq yangi ilmiy izlanishlarni ko'chirib olib, alohida bir papkaga joylashtirishdi. Mana bu maqolalar ilmiy ishingizda asqotib qoladi, dedi Dilnozaga yuzlanib. Xosiyat Jumanovna, sizga aytadigan muhim gapim bor edi. Aytavering, qulog'im sizda. Uyimizga sovchilar kelyapti, dadam ruxsat bermoqchi. Yigitning kasb-korini surishtirishibdi. Toparman tutarman uddaburon ekan. Qizim, gap pulda, yigitning topish tutishida emas. Pul qo'lning kiri. Bugun menda, ertaga sizda. Muhimi er-xotinning ko'ngli yaqin bo'lish kerak. Bir-biri bilan gaplashmay turib ham ko'ngildagilarini o'qib olish kerak. Mol-u davlatga emas, bir-birlarga suyanib yashagan er-xotinlar chinakam baxtli hayot kechirishadi. To'g'ri. O'sha yigitga turmushga chiqsangiz, qorningiz to'q, ustingiz but bo'ladi. Uyingizda eng zamonaviy jihozlar, mashina, ammo yuragingizni mana shu narsalar isita olarmikan? Mening yuragi temir erimga o'xshab, bir umr muz odam bilan yashagandan ko'ra, qo'li kaltaroq bo'lsa ham, qalbi go'zal inson bilan turmush qursangiz, yashashingiz osonroq kechadi. Qaydam, hali yigit bilan uchrashib, gaplashib ko'rmadim. Xosiyat Jumanova shogirdiga shu so'zlarni aytdi-yu, o'ylanib qoldi. Bir paytlar uni ham dadasi toparmon tutarmon yigitga uzatgandi. Yigit unga dadasi aytganidek to'kin sochin hayotni yaratib berdi. Tunu kun tinim bilmay ishladi. Ammo yonidagi yostiqdoshiga ham xuddi bir buyumga qaragandek qaraydi. Xosiyat opa bilan gaplashadigan so'zlar ham nuqul uyning tomini ta'mirlatish uchun shuncha pul topishim kerak. Bugun benzinning narxi oshibdi. Hozir odamlar pol o'rniga parketdan foydalanishyapti. Biz ham shundan o'rnatamiz. Qabilida bo'lar. Xosiyat opa ishxonasidagi ilmiy izlanishlar haqida gap ochib qolsa, menga ertak aytmay, bo'ladigan gaplardan gapiring deb so'zini shart kesardi. Bir paytlar qo'shni mahallada yashovchi Ergash otaga ovqat berib, yaxshigina dakki eshitib oldi. Ergash otaning xotini olamdan o'tgan, yolg'izgina qizi ham otasidan xabar olmas. 3-4 kunlab issiq ovqatsiz qolib ketardi. Xosiyat 2-3 marta o'g'lidan Ergash otaga ovqat berib yubordi. Bundan xabar topgan Olimjon xotinini rosa urishdi. Ergash ota yoshligida qilgan xatolari uchun jazosini olyapti. Bir begona ko'cha ayolini deb oilasini tashlab ketgan. Uyini jiyanining nomiga o'tkazib beribdi. O'sha kelib xabar olsin. Agar biz har bir insonning o'tmishida qilgan xatolari uchun jazolanishini kutib yashasak, unda insoniy xislatlarimiz qayerda qoladi? Nega siz? Ha, men shunaqa odamman. Hamma narsani moddiyat bilan o'lchayman. Shuning uchun ham boshqalarga o'xshab uyma-uy qarz so'rab yurmayman. Qani, pul topib kelmaychi? Mana shu qora qozoning qaynarmikan? Qaynaydi dadasi. Yaratgan egam har bir bandasining rizqi nasibasini ham to'la-to'kis beradi. Faqat buni kimdir ochko'zlik bilan tezroq yeb tugatishga oshiqsa, kimdir sekin-astalik bilan hazm qiladi. Menga nasihat qilgandan ko'ra ishingizni qiling. Sizni aqlli so'zlaringizni eshitishga toqatim yo'q. Unda aqlsiz ayolga uylanib oling degisi keladi-yu, ikkita qora ko'zining tarbiyasini o'ylab indamasdi. Xosiyat Jumanova suv hazasiga boradigan vaqt bo'ldi. Uning xayolini Dilnozaning xitobi bo'ldi. Xaya, sal bo'lmasa yodimdan ko'tarilay debdi. Xosiyat tushlik mahali suv havzasiga borib, bir oz qo'l oyoqlarining chigalini yozib keladi. U yerda ham o'ziga o'xshagan, erining so'zi bilan aytganda o'zini yaxshi ko'radigan dugonalari bor. Ammo negadir bugun ko'ngli g'ash. Yarim yo'ldan qaytishga qaror qildi-yu, yana fikridan qaytdi.
O yerdagi dugonalari bilan ham ochilib gaplashmadi. Har doim suvdan chiqqanidan so'ng ruhi tetik bo'lar, yuz-qo'llari, oyoqlariga vitaminlarga boy kremlarni xavfsala bilan surtardi. Bu safar esa suv uni yutib yuborayotgandek tanasi og'irlashib chiqdi. Uning xayolidan nuqul erim meni sevarmikan degan fikr aylanardi. 35 yildan buyon bir yostiqqa bosh qo'yib, ikki farzandni tarbiyalab, uyli joyli qilishdi. Lekin biror marta erdan iliq so'z eshitmadi. Ba'zida bu odamning yuragi muz emasmikan degan xayolga borardi. Bir gal Nazira onasiga "Siz dadamni yaxshi ko'rasizmi yoki hurmat qilasizmi?" deya savol berganida "Dadangdan qo'rqaman" degan javobni aytib yuborgandi. Shunda qizi hayron bo'lib, "Oyi, dadam juda yaxshi inson, faqat ozgina jahldorroq. Yuragidagi mehrini birovlarga sezdirgisi kelmaydi" degandi. Shundan buyon u yostiqdoshining yaxshi tomonlarini kashf qilishga intilib yashadi. Ammo qo'lidan kelmadi. Har safar janjal dasturxon ustidan boshlanadi. Eri ozgina kamchilik uchun ham ayib topib, dilini xufton qilar. Xosiyat esa mum tishlab qolardi. Yo'lda ketayotib o'tgan umriga bir nazar tashladi. To'g'ri, eri uni moddiy tomondan har taraflama ta'minlab qo'ydi. Xosiyat do'konga kirib istagan narsasini hech ikkilanmay sotib oladi. Zargarlik qutichasini ichi to'la tillo taqinchoqlar, ammo bularning birortasini yaxshi ko'rib taqmaydi. Yon qo'shnisi Sarvaraga havas keladi. Xo'jayini qachon bozorga borsa, albatta xotiniga hech bo'lmaganda bir juft paypoq sotib olib keladi. Axir erkak kishi olib bergan narsa issiq bo'ladi-da. Xosiyat opaning xayolini qo'l telefoni qo'ng'irog'i bo'ldi. Xosiyat Jumanova, ishxonaga qaytasizmi? Yo'q, bugun biroz tobim yo'qroq. Uyga ketyapman. Xosiyat opa uyining darvozasiga yaqinlashgani sayin oyoq-qo'llari titrab, holsizlana boshladi. Uyga kirarkan televizorning baland ovozdan quloqqa bitdi. Divanda xurak otib yotgan xo'jayini erinibgina ko'zini bir ochdi-yu, xuddi begona odamni ko'rgandek chap yonboshiga ag'darilib, uyquni davom ettirdi. Uning e'tiborsizligi xosiyatga juda yomon ta'sir qilib ketdi. Yuragi og'ridi. Tavba. Menga nima bo'lyapti o'zi? Yoki rostdan ham qarilikni bo'ynimga olyapmanmi? Nega shu muz odamdan mehr, e'tibor kutyapman? Axir uni birinchi marta ko'rayotganim yo'q-ku. Hamma ayib o'zimda. Jamshidni alohida uyda yashashiga ruxsat bermaganimda, hozir nevaralarim atrofimda chug'ur-chug'ur qilib yurishgan bo'larmidi. Shunda yolg'izligim ham sezilmas. Anavi odamning qosh qovog'iga termulib yashashdan qutulardim. Xosiyat opa yuragidagi og'riqni sezsa-da, har doimgidek o'tib ketadi. Siqilishdan chiqqan bezovtalik deya e'tibor bermadi. Oshxona tomonga o'tayotib birdan boshi qattiq aylandi-yu, hushidan ketib yiqildi. Ichkari xonada yotgan Olimjon Yaxshiyevich gursillagan ovozdan cho'chib, o'rnidan erinibgina turdi-yu, rangi dokadek oqarib, polda hushsiz yotgan xotiniga ko'zi tushib, qo'rqib ketdi. Zudlik bilan tez yordamga xabar berdi. Shifokor asab tolalari charchaganini, tinchlik kerakligini aytib, kerakli dorilarni yozib berdi. Xosiyat ko'zini ochganida yonida boshini egib o'tirgan xo'jayinini ko'rib hayron bo'ldi. "Tuzukmisiz onasi? Qo'rqitib yubordingiz-ku. Sezib turibman. Men endi uzoq yashamasam kerak. Mendan rozi." "Unday demang onasi. Sizsiz qanday yashayman? Axir siz menga keraksiz." Ertalab uyqudan uyg'onib hovliga chiqqan Olimjon Yaxshiyevich yo'lakchadagi qorlarni supurayotgan Xosiyat opani ko'rib bir zum to'xtab qoldi. "Axir sizga o'rningizdan turish mumkin emas. Qanaqangi bemehr ayolsiz. Kecha meni tashlab ketmoqchi bo'lgan ayol bugun hovlida yosh kelinlardek xizmat qilib yuribdi. Bulutlar orasidan bir zumga yilt etib men ham borman deya bo'y ko'rsatgan quyosh nuridan taft olib eriyotgan qorlarga termulib turgan Xosiyat opa
endi o'ladigan odam yo'q. Axir sizning ham yuragingiz eridi-ku, dedi jilmayib. Hikoya tamom. Muallif Nigora Rahmonova. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.